Daryodan oqib. Yangilar, sig'mayapsizlarmi? Olishlaring kerak. Ne жұмысың бар? Voy, вообще qorin biqin bo'lib ketdi. Asqozonim og'rib ketdi. Yangilar ko'p juvardingizlarmi? Olishlaringiz kerak. Bu turishda borku semirib ketasizlar. O'zi yeyolmaydi ғой. Nimasini yana? Ozmasa bo'lmaydi bular. Nima qilmoqchisizlar? Yangilar. Yangilar, yangilar, yangilar. Yangilar, yangilar, yangilar. Aytdim ko'mir yotishdan qo'rqaman deb. Yangilar, iltimos bo'ldi, boshqasi demayman, iltimos kechiringizlar. Ey Javoh, bor. Klara bankidan qatiq olib chiqdi. Lekin bor-ku, bankani sindirmay olib ket, tushunding a? Hop, hop, hop. Keyin nechta bankka qarz bo'lganimizni bilib, bugungi svish qatiqdan olib chiq. Bor. Hop. Nechta qarzimiz bor ekan? 6 ta. Ey, chichi var ey. Bunaqa kecha sen bor-ku, ey. Oy, yig'ishtirma, qoch. Sen bu yil bor-ku, umuman yekrab-yekrab. Javob, tur o'rningdan, kech qolding. Oy, 1 soat bor hali. Sen odammisan, a? Gapga tushunasanmi? Jo'shib qoldingmi ya? Tur, kech qolasan. Turaman, turaman. Xo'sh, turaman. Tur, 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 tur. Begim, mabodo ertalab uxlab qolsam, oyijon urishmaylarmi? Yo'q. Faqat uxlab qolmagin. Bo'ldi, hozir yozib olaman. Javob, tez ruchka olib keldi. Bo'l, bo'l, bo'l. Yomon ish bo'libdi. Mani yoqda ruchkamcha mirsillaysan, ey. Bo'ldi, birga boramiz dedim-ku senga, ey. Olib keldingmi? Anaga yoz, aytdi ana Gulsara nomerini. 97lik 274 64 09. Bo'ldi, bir oy bug'doyda bo'lamiz, ey. O'ziga telefon qilayman, nomerini yozib oldim-ku. Bo'pti, hay. 9 97lik 274 64 09. Alo, Gulsara, sen bug'doyga borasanmi, yo'qmi? Daryodan oqib. Yangilar, sig'mayapsizlarmi? Olishlaring kerak. Ne жұмысың бар? Voy, вообще qorin biqin bo'lib ketdi. Asqozonim og'rib ketdi. Yangilar ko'p juvardingizlarmi? Olishlaringiz kerak. Bu turishda borku semirib ketasizlar. O'zi yeyolmaydi ғой. Nimasini yana? Ozmasa bo'lmaydi bular. Nima qilmoqchisizlar? Yangilar. Yangilar, yangilar, yangilar. Yotishdan qo'rqaman deb. Yangilar, iltimos bo'ldi, boshqasi demayman, iltimos kechiringizlar. Gulachon, katta rahmat. Ishqilib, oyingizlar bilan yaxshi yashaymikanmiz? Maza qilib yashaysiz. Bizga tushgan qiz вообще maza qilib yashaydi. Oyim zo'r qaynona bo'ladi. Вообще maza qilasiz. Ya? Murod, как раз o'zlari qaytdilar. Alo? Ha, ko'rishdingmi qizing bilan? Ha, ha, ko'rishdim. Ha, og'zing qulog'ingda gul ham olib berganmisan, ha? Enangga gul yo'q, unga gul bor, ha? Ha, yo'q, yo'q, yo'q. Menga qara, shot 50 mingdan oshmasin, tushunding, ha? Anaqa. Senga odamga o'xshab gapiryapman, chaynalasan. Yo'q. Hazilkashsan. Sen meni iltimos qilyapsanmi hali? Tushunmadim men senga. Nima deyapman, ey bola? Hali kelin ham kelyapti maniga, men o'zim bilaman qanday tarbiyalashni. Agar parasatsiz bo'lsa, parasatini qidirib yursam qara lekin. Bor, bor, bor. Hamma narsa bor stolda, oyi. Tushunmadim men senga. Nima deyapman, ey bola? Ha, birgalikda ko'ramiz, oyi. Katta xolangnikini ko'rasan birgalikda, men senga gapiryapman. Ha, bo'ldi, bo'ldi, oyi, hop, hop. Yaxshi o'tiringlar. Salom ayting adamga. To'xta men. Oyim salom aytdilar sizga. Yaxshi o'tirib, salom dedilar. Mani onam sizni o'g'lidek ko'radilar, juda mehribonlar. Mani ham onam sani qizdek ko'radilar. Bitta gapliklar. Maniga olib kel, bir hozir tursam lekin o'zi burningni qon qilib uraman bola. Olib kel. Mani onam mosh kishini zo'r tayyorlaydilar. Yo'q, mani onam shustiriylar. Nima dedi? Shisha deganim yo'q, oyim. Man sen o'zing ketyapsan, bola. Shisha deganim yo'q, oyi. Ay, buni uzr. Mani onam juda ham bolajonlar. Mani onam juda ham mendan xavotir oladi. Oy, suv to'ldirib bering. Suv yo'q, ichkariga kir. Nima men sen jo'ralang suv bilan boqamanmi? Suv-ku, oyi. Ichkariga kir. Hey, oy. Menga qara. Tapchkamni olib kelib hozir bir yumqoq qilaman hozir. Yes, boy.